Ekspertlar O'zbekistonda mehnat daftarchalarini bekor qilishni taklif etmoqda. Norma axborot huquqiy portali ekspertlari mehnat stajini tasdiqlash tartibini takomillashtirish bo'yicha o'z takliflarini bildirdi. Dunyoning ko'pchilik mamlakatlarida mehnat daftarchalari o'rniga soliq to'lovchilar, ishchilar, mehnat va shu kabilarni hisobga olishning elektron tizimlardan foydalanadi, deyiladi maqolada. Ammo O'zbekiston qonunchiligiga muvofiq mehnat daftarchasi ish stajini tasdiqlashda asosiy hujjat bo'lib qolmoqda. Shu bilan birga amalda pensiya tayinlashda ish staji mehnat daftarchasi bilan birgalikda ma'lumotnomalar, buyruqlardan ko'chirmalar, ish haqqi vedomostlari, mehnat shartnomalari, arxiv ma'lumotlari va boshqa hujjatlar bilan tasdiqlanadi. Aslida mehnat staji o'rniga sug'urta badallari to'langan davrlar hisobga olinadi. Bu esa mehnat daftarchasining ahamiyatini deyarli yo'qotadi. Bugungi kunda pensiya jamg'armasi mehnat staji haqidagi ma'lumotlarni fuqarolarning byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga o'tkazilgan sug'urta badallari individual hisobning markazlashgan reyestri orqali olinadi. Bu boshqaruv professionali vaqtning ahamiyatli qismini egallaydigan mehnat daftarchalari yuritishni ortiqcha qilib qo'yadi. Hozirda kishining 2005 yildan hisoblangan mehnat stajini mehnat daftarchalarsiz yuritish mumkin. Shu bilan birga odamlar mehnat daftarchalari orqali tasdiqlashi kerak bo'lgan davrlar saqlanib qoladi. Bu 2005 yilgacha bo'lgan stajdir. Shuni hisobga olgan holda portal ekspertlari quyidagilarni taklif qiladi. Ish beruvchilar tomonidan mehnat daftarchalarini yuritishni bekor qilinsin. 2005 yilgacha bo'lgan davr uchun mehnat daftarchasi mehnat stajini tasdiqlovchi asosiy hujjat bo'lib qolishi. 2005 yildan keyingi davr esa mehnat staji jamg'ariluvchi individual pensiya hisobi va ma'lumotlari orqali tasdiqlanishi belgilansin.